أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين الله تعالى پیغمبر صلى الله عليه وسلم buyurgan ekan uchta ish qilasiz vazifani qarang uchta ish bor خذ العفو afvni o'zingizga vojib qilib olasiz odamlarga kechirimli bo'lasiz va amr bil urf odamlarni yaxshilikka buyurasiz va a'riz anil jahilin johil odamlar bo'ladi yaxshilikni tushunmaydigan hidoyatni bilmaydigan qaysar bo'ladi-ku unaqa odamlardan yuz o'girasiz dinimizni o'zagini bildingizmi uchta ish birinchisi avf u bilan o'ralashib qolmang deyapti-da xudoyim avf qiling yaxshilikka buyuring johillardan yuz o'giring birodarlar bugun husni xulqni eng go'zal ishlaridan biri avf etishlik avf etishlikda men bir narsani ahamiyat qilaman endi nima qilyapsiz desangiz endi iloj yo'q sabr qilyapman deydi-ku odam iloji yo'qligidan sabr qilmaslik kerak savob olish uchun sabr qilish kerak bir musibat yetadi rosa dotvoy soladi hech o'zgarmaydi hech narsa foydasi bo'lmadimi foydasi yo'q ekan dot solishingda endi majbur sabr qilyapman deydi-da avf qilishlik qachon fazilatli bo'ladi qachonki qasos olishlikka imkoniyatingiz bo'lsa sizni qo'lingizga tushib turibdi sizga qiladigan ishini qilgan sizni qo'lingizga tushib qoldi va sizni qudratingiz bor shu qilgan ishiga yarasha tattirib qo'yishga qudratingiz bo'lib turib avf qilib yuborishlik shunda fazilatli bo'larkan bo'lmasam husni xulq bo'lmas ekan